Salam dostlar, salamlar obzor time. Bugün dasturimizda Spark avtomobili va uning tuninglari haqida gaplashamiz. Ketdik. Boshlamasdan oldi qismidan boshlaymiz. Oldida oblitsovkasi o'zgartirilgan. O'zgartirilganda ham mana bu ikkini dizaynidan qilinib, nikkel o'zgacha chiroy berib turibdi. U ham bir juda ham mashina shikvozlariga yoqadi bu narsa. Ko'p sparklarda ko'rganmiz. I nomeri ham tepada emas, pastga tushirilgan. Bu ham bitta qanaqadir chiroy, mana o'zimga ham yoqadi. Keyin chiroylarimiz tepasida parvozga do'q kontaktni olib tushib qo'yilgan. I brejni tanli svetida ham LED chiroylar turadi. I tumanlisida ham xuddi shunaqa. Lekin mashinaning ko'rinishi shuni o'zi ham juda ham katta bir chiroy berib turibdi. Keyin diskasi o'tamiz. Diskasi 17 Boston taqilgan 205 40 17 rasmlarda shinalari. Bu ham bir o'zgacha bo'lib turgan edi. Chiroyli berib turibdi. Keyin mana bu tepasiga o'tadigan bo'lsa, tomda ham bagajniklarni o'z Sparkga bo'lasizlar, tagida ozgina zazori bo'ladi. Bu mana yopishtirib boshqacha dizaynda qo'yilgan. Dizayn Captivaniki. Ha, Captivaniki. O'ziga mos tushgan, mashina kichkina-ku, orasi ham ochuvdan ko'ra yopig'i ja o'ziga mos tushgan. Mashinamizning keyin tonirovkasi bor. Do'lat o'ziga rahmat, qaytar shuni ruxsat berishganiga, pulliga qilishdi, mana shunisiga rahmat deymiz. Oldi 30 tali, orqasi 100 tali bo'ladi. Keyin orqasida ham spoiler qo'yilgan, bu ham vid beradi. I aerodinamikasini ham shuna to'g'rilab beradi. Endi aerodinamika bu yordam beradimi yo'qmi, qanaqadir qizni masalada misol uchun tez yurganda tog'li yo'llarga ketayotganda ham toy ketayotganda tez yurish yoqtiradi. Bu ham ozgina mashinani orqasini cho'ktiradi. Oldi shu aytgan detallarimiz bo'yicha shunaqa narsalarni ayta olamiz. Bu tuningni nomi adekvat tuning deyiladi, ya'ni skromniydi. Ja anaqa Spark olib turgandan keyin gentle olishadi deysiz, eski anavi bir balolar qilib tashladi, birisiga o'xshatib tashladi. Saloniga o'tsa ham saloni oddiy Sparkga olgan odam Spark haydagisi kelgan. I ko'rinishi endi Spark haydaganidan ham nima desa bo'ladi. Ustida chiroyli qilishni yoqtirgan. Sababi bu vaqt salondan mashina chiqqandan keyin bilasizlar, ingichka uski shunda turadi. Bilmayman, aravalarni tishkasini baloni qo'yib qo'yishgan bo'ladi. Oldi bilmay g'alati. Chirog'i yaxshi yoqmaydi. O'sha shunaqa narsalar qo'yilgan. I tishkasi ham menimcha mening nazarimda zo'r qo'yilgan, yaxshi tanlov bo'lgan. I vidi ham dizayni ham juda chiroyli. Ha, olgan odam, bu mashinani olgan odam rostligasim o'zi rostdan Spark haydagasi kelgan. Bu ko'pchilik Spark oladi, Gentra oladi-da, bilmayman nimaga. U anu Gentra oladi, rul deflektor qo'yadi, Mersga, rul Mers rul qo'yadi. U Mersga qo'yib oladi. Bar Mers qo'yadi. U misol o'zi palon pulga olinadi. GM mashinalarimizni o'zingizlar bilasizlar, salonda ancha qimmat. Salonda qimmatga olib turib, keyin yana uni navorotiga pul tikish bu meni bilmadi. Pulni isrof qilish deb tushunamiz biz. Lekin bu tuning как бы adekvatni ko'p ham pul ketmagan. Ketgan bo'lsa nari borsam, diskga ketgan bo'lishi mumkin. I tonirovkasiga bo'ldi. Lampochka qimmat turmaydi. Mana bu mordasi unaqa qimmat narsa emas. Oblitsovkasi. Oddiygina narsa. Mana men ham jonchalik qimmat turmasa kerak deb o'ylayman. Nari ketgan bo'lsa tonirovkalari bilan birlik zeta 1.5 ming dollar ketgan bo'lishi mumkin. Bo'ldi. Undan uje bu yo'g'i ortiqchi. Endi mashinamizning orqa tarafiga o'taylik, u yerda ham ozgina o'zgarishlar bor. Mana orqa qismiga keladigan bo'lsak, orqa qismimizda o'zingizlar bilasizlar, farasi uncha chiroyli emas, shuning uchun bu yerda 222 dizayn fara qo'yilgan. Bu
2020 dizaynida hozir o'zgargansgina ichlarini ko'ryapsizlar o'zingizlar. Vijir-vijirlari bor. Keyin spoiler qo'yilgan. Spoilerimizni yoqmayapti deyaptilar, buni ham olib tashlayman deyaptilar. Yana ham skromniy bo'ladi orqasi. Xo'p. Yubkasiga keladigan bo'lsa, yubkasi ham o'zgartirilgan, dizayn berilgan. Bu ham o'zgacha chiroyli chiroy bergan. Ko'rib turgan edik, ikkinchi stilni bittadan to'rtta aylantirib bergan shu narsani o'zi. Keyin endi parolga o'tamiz, chiroq. Chirog'i sarv bo'ladi, unchalik yaxshi ko'rinmaydi. Qorong'i kunlarda ham sal yorqiroqni qo'yganlar. Mashinaning egasi bu ham bir chiroq nomeri ham yaxshi yoritib beradi. Bu ko'p joyda ham yo'lni ham yaxshi deb bilaman bu narsani, to'g'ri deb bilaman. Lekin mashinaning orqa tarafi ham shu chiroqli chiqqan, yomon emas. Aytganimiz adekvatda tushunib bo'lgan bu yo'q. Boyga yetgan narsamizni mana ko'rib turibsizlar, hech qanaqa tuning qilinmagan, deflektorlar ham o'ziniki, Spark o'ziniki. Next 3 ta ham mana shunaqa deflektorlar, rul mana knopkalari yo'q, hech narsasi yo'q. O'zini zavodskoy ruli, mikrofon, tarpetkaga встроенный mikrofon, o'sha tarpetka uchun chiqarilgan. Mana bu tovush boshqaruvlari ham soddagina, ambrlari ham dazh mana mexanitski. Havo tashqaridan chiqarib oladigan. Kondisionerlarni ham uchkalari shunaqa knopkalari ham qidir-qidir. Eskicha, lekin bu mashina uchun bularning hammasi qulay. Mashina kishilarga qaramasdan mashina juda ham komfortli desa bo'ladi. Chunki o'zimda ham Sparkim bor. Manzaq qaydima shahar ichida zo'r mashina yoqadi. Endi men bu o'zimni minayman, menga yoqish tarafi. Manevrli mashina juda ham komfortli, udobli. Tortishlari o'zini og'irligi uchun zo'r. Benzin rasxoti normal. Mana mashina misol uchun 7 ta edi, bu ham xuddi shunaqa 7 ta esa kerak. Endi diskasi 17 taqilgan, undan ko'proq bo'lsa kerak balki. Bitta mana mashinadan adashmasam, salondan chiqqandan keyin shunkasi juda ham zo'r. Jamunchalarni tarpetkalardan ovoz chiqmaydi. Chiqadi-yu, ovoz yo'lga ketayotganida yo'l ovozi eshitiladi, sababi orqada podkrilnikda zashitkalari yo'q. Plastmassa, bamper rozi faqat. Oldida ham plastmassa, agar vorsli qilinganda ichlari balkim ovozi kamaygan bo'lardi. Lekin afsuski unaqa qilinmagan. Arzon chiqilib, byudjetni qilib chiqarilgan mashina, lekin byudjetni bo'lgani bilan ham O'zbekistonda bu mashina palon pul turadi. Turganda ham avtomatik rubkasi, o'sha oxirgi pastasi 92 million mush, shunaqa atrofda turadi. Endi u 92 millionlisida ancha muncha navorati bor. Sputnik navigatorlari bor. Zerkal zadniye vidida so'z knopkasi bor, ishlaydi hammasi. O'zini programmasini o'rnatib olsanglar, mashinani distansionda zavod qilsa ham bo'ladi. Unaq qulaylari ham bor, podogrev shinalari bor u 92 millionda. Endi qancha ko'p pul to'lasangiz, shuncha yaxshi konfiguratsiyali bo'ladi mashinangiz. 92 million dar shu konfiguratsiyaga ham menimcha qimmatli qilsa kerak, sababi bu narsalarning o'zi уже zamon talabi bo'lib qolgan. Bu narsalar kerak bo'lib qolgan уже. To'g'ri, mashina ishlab chiqarilish bo'yicha umuman ortda qoladi O'zbekiston, no. Endi takoy yaxshi chiqqan mashinalardan bittasi shu Spark hisoblanadi. Men bitta narsaga qor qolman. Spark, bitta Sparkda sezaman shu narsani. Tashqaridan ko'rganingizda mashina kichkina ko'rinadi, lekin ichkariga o'tirganingizda mashina вообще o'zining klassini
hissiyotini vermiydi de. Buni o'tirganda ham qanaqadir boshqa kattaroq mashinada o'tirgandek his qilasizlar de o'zingizni, o'zingizlarni. Baland o'tirasizlar boshqa mashinalarga nisbatan de. Bu menimcha sababi shu oynalarimizdan kattaligi bo'lsa kerak, yelkadan sal pastroq o'tiradi de. Uribini balandligi. O'shani evaziga bo'lsa kerak. Sideniyasi ham sal balandroq. Oyog'imizni sal tizzalarimizni bukilgan holda turadi. O'shaning uchun qanaqadir shunaqa hissiyot uyg'otadiki, mashina kattaroq mashinadan qanaqadir. Masalan, Lacetti, Nexia'larni solishtiradigan bo'lsa, darajada hattoki Malibu'larda ham mashina ichiga o'tirganingizdan keyin mashina ichiga cho'kib ketasizlar, chunki uni oyna qismi romi baland. O'shaning uchun menimcha shunaqa hissiyot beradi. Spark o'zida shunaqa narsani sezaman. Matizda ham yo'q bu narsa. Именно shu sparklarda tashqarisidan mashina kichkina ko'rinadi, lekin ichkariga o'tirganingizdan qanaqadir mashinani katta his qilasizlar-da. Yurishlari zo'r. Mana o'zi ketyapmiz. Bemalol mashina probkalarda chiqib ketishlari, manyovrlari juda ham yaxshi, juda ham qulay mashina. Maqtanadigan narsasi bu mashinani ko'p. Maqtasa bo'ladigan. Minuslari kam. Minuslari bor. Har bitta mashinani minusi bo'ladi, palibon. Salondagi bitta menga ko'rinadigan, ko'zga ko'rinadigan minusi mana shu oldi stoykasi. Juda ham qalin ishlangan. Haydaganda sal menga xalaqit qiladi endi. Kim qanaqayu menga ichini xalaqit qiladi shu narsa. Stoykasi kattalik qiladi. Mana bunda rasorotga kirayotganda xalaqit beradi. Bu mashinani keyin maqtaydigan tarafi pechkasi zo'r ishlaydi, konditsioneri zo'r ishlaydi, tez ishlaydi, tez muzlatib beradi. Mana o'tirimimiz bir oborotda turibdi. Mashinani chujuq issuqda, normalmi? Ko'cha sovuq, juda ham yoradan zax o'tib ketadi. Lekin uje mashinaga o'tirgandan keyin mashinani qizdirib qo'yib, mazza ketadi, tez qizib oladi. Tonirovka bo'lgani sababi yoz kunlarida juda ham konditsioner tez salonni muzlatib beradi. O'zi sam po sebe tonirovka bo'lsa bo'lmasa ham yaxshi muzlatadi. Yaxshi. Buni pechkasi ham konditsioneri o'ziga mos qilib ishlangan. Uspeshniy mashina deb hisoblayman. Bu mashinani konveyerdan agar UzAvtomotors ko'radigan bo'lsa, bu obzorni konveyerdan olmanglar bu mashinani. Juda ham qulay. Ayollarga ayniqsa juda ham qulay mashina bu. Hichamgina, kichkinagina ayollar bob mashina. Shu bilan do'stlar, bugungi obzorimizni shu joyda to'xtatamiz. Bizning mashinamiz bugun Spark edi, tuninglarini ko'rsatdi. Adekvatni tuningni ko'rsatdi, to'g'risini aytganda. Chiroyli, haqiqatan chiroyli ishlangan mashina. O'zingizlar ehtiyot qilinglar. Sovuqda ko'p yurmanglar. Glavniy sremeni taqib yurishingizdan chiqmasdan, keyin like bilan podpiskangizdan chiqmasdan. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.